Siz hali xotiningiz bilan qonuniy ajrashmasdan uylanibsiz. Kecha tunda Bekzodni pichoqlab ketishibdi. Oy, toba, rost aytyapsizmi? Mol-mulkingizni yarmini turmush o'rtog'ingizga o'tkazishga qarshi emassiz. Jinoiy ish ochishingizni talab qilaman. Bilmadim, sizga yoqadimi yo'qmi bu yangilik yoki yo'qmi? Tushunmadim. Qanaqa yangilik? Hadib siqilaverma qizim. Endi taqdiringda bor ekan, nima ham qilarding? Siz rostanam Bonuni o'sha Jahongir Sultonov bilan uchrashib turishini talab qilganmisiz? Siz xudoga ishonasizmi? To'g'ri, bu savolim og'ir botishini bilaman. Lekin siz menga rostini ayting. Xudo saqlasin. Bu tuhmat. Tushunarli. Demak, unda med ekspertiza ma'lumotlarini tekshirish uchun ruxsat olaman. Ekspertiza xulosasini ekspertiza qilishga haqqimiz bor. O'sha xulosasi ham soxtaligiga 100% kafilman. Qaynanam shaytonga dars beradigan odam. Hamma joyda tanishi bor. Soxta hujjat tayyorlash nima bo'pti unga? Demak, ertaga sud anchagina murakkab bo'ladi. Nima bo'lganda ham aql bilan ish tutishimiz kerak. Assalomu alaykum oyi. Yaxshi keldingizmi? Ha, yaxshiman qizim. Yaxshi o'tiribsanmi? Ha. Juda charchadim. O'zi militsiyaga nimaga chaqirishibdi? Tinchlik ekanmi? Ha, tinchlik. Aytishga arzimaydi. Bizga umuman aloqasi yo'q. E'tibor berma. Yaxshisi biror narsa tayyorla. Qornim ochib ketdi. Oyi, oxirgi paytlarda ko'p g'alati ishlarga aralashmayapsizmi? Qanaqa ishga aralashibman? Bilmadim. Oxirgi paytlarda bir sud, bir qarasa militsiya boshingiz chiqmayapti, oyi. Oyi, qachon biz ham odamlarga o'xshab tinchgina yashaymiz? Bo'ldi qil. O'zi kun bo'yi asabim buzilgani yetadi. Mayli, oyi. Siz nima desangiz shu. Faqat iltimos sizdan. Mana bu sudlarni ko'p chigallashtirmang. Bilasiz-ku o'zingiz. Shuhrat meni biror marta ham chertmaganam. Nima men chigallashtiray deb qildimmi bu ishni? Indamasam seni g'irt xiyonatchiga chiqarib, hech narsa bo'lmaganday, hech narsa bermay ajrashib ketmoqchi. Shuni suvga aytsin. Xullas, mana shu sud bir yoqli bo'lmaguncha meni ishlarimga aralashma, xo'pmi? Da'vogar tomonidan sudga chaqirilganlar to'liq yetib kelishdimi? Ha, yetib kelishdi. Yaxshi, o'tiring. Javobgar tomonidan chaqirilganlar ham to'liqmi? Ha, to'liq. Yaxshi, o'tiring. Demak, ikkinchi sud majlisini boshlaymiz. So'z da'vogar tomon advokatiga, marhamat. Da'vogar Bonu Abdurahmonova. Ajrimga qarshi emasligi, faqat farzandining kelajagi uchun mulkka da'vogar ekanligini yana bir bor ta'kidlab o'tmoqchi. Oiladagi qo'ydi chiqdilar, mojarolar farzandining kelajagiga ta'sir qilmasligi kerak. Da'vogar ikkala tomon o'rtasida o'zaro kelishuv asosida mulkni taqsimlashni taklif beradi. Savollar bormi? Savolim yo'q. Marhamat, javobgarni advokati. Gapiring. Da'vogarni mulkiga da'vo qilishni o'rinsiz deb bilaman. Chunki javobgar Akbarov Shuhrat Tolipovich uyidan xiyonat tufayli ketishga majbur bo'lgan.
Shuning uchun javobgar tomon bu taklifni qabul qilmaydi. Da'vogar Bonu Abdurahmonova, marhamat, so'z sizga. Gapir. Men bo'lib o'tgan ishlarni o'zimni oqlash uchun aytmaganman. Faqat advokatim aytgandek. Meni maqsadim farzandimning kelajagini ta'minlash. Menga boshqa hech nima kerak emas. O'tgan sud majlisida eringiz lavozimidan bo'shab ketmasligi uchun sizni bir shaxs bilan ishqiy munosabatda bo'lishga majburlaganini aytgandingiz. Yo'q. Majburlamagan. Oyim taxmin qilib aytdilar. Hay, nimalar deyapsan, Bonu? Tinchlik saqlansin. Davom eting. Bizni ishqiy munosabatimiz to'yimdan oldin boshlangan. Lekin farzandimning otasi u emas. Bonu Abdurahmonovaga savollar bormi? Ruxsat eting, o'rtoq sudya. Marhamat. Agar javobgar Akbar Shuhrat Tolipovich o'z farzandining kelajagi uchun tasarrufidagi mulkining ma'lum qismini sizga berishga taklif qilsa, boshqa hech kimni aralashuvsiz rozi bo'lasizmi? E'tiroz bildiraman, o'rtoq sudya. Ishga qonuniy yondashishingizni talab qilaman. E'tiroz qabul qilindi. Da'vogarga boshqa savollar yo'qmi? Yo'q. So'z da'vogar Fozilova Dilaramxonga. Gapiring. Men mana shu Bonu qizimni otasiz voyaga yetkizganman. Buni kuyovim ham yaxshi biladi. Farzandni yolg'iz bosh ham ota ham ona bo'lib voyaga yetkazish qanaqa mashaqqatli ekanligini hamma yaxshi biladi. Shu sabab meni qismatim qizimni ham boshiga tushmasligi uchun farzandining kelajagini ta'minlashni talab qilaman. Biz bunaqa uzaro kelishuvga rozi emasmiz. Sud qonuniy yo'l tutib, bor mol mulkni teng taqsimlashini talab qilaman. Meni boshqa gapim yo'q. Savollaringiz bormi? Savolimiz yo'q. So'z javobgar Akbarov Shuhrat Tolipovichga. Marhamat. Men farzandimni ta'minlashdan bosh tortmoqchi emasman. Lekin hozir tasarrufimdagi mulk korxona mulki ekanligini eslatib qo'ymoqchiman. Garchi xususiy korxona bo'lsa ham, bu mulkni taqsimlashni faqat fuqarolik sudi hal qilmaydi. Sud o'z ishini va vakolatini yaxshi biladi. Siz javobgar Bonu Abdurahmonovaga nisbatan e'tiroz va dalillaringiz haqida gapiring. Men Bonuni juda yaxshi ko'rardim. Qaynonamni ham o'z onamday ko'rganman. Ularni hurmatlarini har doim joyiga qo'yganman. Bugungi sud hozirga aytadigan gaplarimni o'zimga qarshi ishlatishi mumkin bo'lsa ham ochiq aytmoqchiman. Bonu, agar sen rozi bo'lsang, yangi qurilib ishga tushirilgan binoni, 510 o'rinli binoni men o'z ixtiyorim bilan ortiqcha tortishuv va janjallarsiz sen nomingga o'tkazib bermoqchiman. Yo'q, Bonu bunga rozi bo'lmaydi. Ikki dunyoda ham rozi bo'lmaydi. Tartibni saqlang. Taklif asosiy da'vogarning o'ziga aytildi. Javobni ham o'zidan eshitamiz. Marhamat, siz shu kelishuvga rozimisiz? Ha,
Roziman. Nimalar deyapsan, ahmoq qiz, nimalar deyapsan? O'ylab gapir. Tartib saqlansin. E'tiroz bildiraman, o'rtoq sudya. Mijozim Bonu Abdurahmonova hozir ruhiy tushkun ahvolda. Sudga kiritilgan da'vo arizasi bo'yicha ish ko'rishingizni talab qilaman. Tartib saqlansin. Agar siz sudya janoblari atayin ularga yon bosish uchun ishni bosti-bosti qilmoqchi bo'lsangiz, ovora bo'lasiz. Men kerak bo'lsa, bundan ham yuqori joylarga arz qilishim mumkin. Tartib saqlang. Tomonlar o'z taklif va fikrlarini bildirishdi. Sud hali ajrim chiqargani yo'q. Xo'sh, nima uchun? Nima uchun siz ularga yon bosyapsiz? Oyi, bas qiling. Bo'ldi. Hammasi jonimga tegdi, oyi. Bo'ldi qiling. Hozirdan boshlab sizning xizmatingizdan voz kechaman. Bo'ldi, jonimga tegdi. Bu nima qilganing? Bo'ldi, tartibni saqlang. Sud 16-ga qadar tanaffus e'lon qiladi. Qizim, sen uni va'dasiga ishonma. Agar biz hozir kelishuvga rozi bo'lib, arizamizni qaytarib olsak, sud o'zining ishini yakunlaydi. Keyin shuhrat so'zidan qaytsa, boshqa ariza qabul qilmaydi, tushunyapsanmi? Kerak emas, oyi. Hammasidan charchadim. Bolam nomini sotib, hali go'dak nomini ro'kya chiqilib, qarg'ashni xohlamayman, oyi. Xudodan qo'rqing, oyi. Odamlarning qarg'ishidan qo'rqing, oyi. Odamlarni norozi qilib olgan matohlar menga buyurmaydi, oyi. Bolam hali aqlini tanimasdan turib, qarg'ish, la'natga qolishni xohlamayman, oyi. Asosiy da'vogarning roziligi sud uchun yetarli. Endi qo'limizdan hech narsa kelmaydi deb qo'rqaman. Uka, siz tashvishlanmang. Bonu shunchaki qizishib ketdi. Qizim, o'zingni qo'lga ol. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Sen hech narsa demasdan jim o'tirgin, xo'pmi? Qolgan ishni bizga qo'yib ber. Advokating bilan men o'zimiz eplaymiz. Assalomu alaykum. Keni ishga yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Tinchlikmi uka? O'zim yo'qlamasam, yo'qlayam demaysiz. Bormisiz o'zi? Kim bu o'zi? Men kuyovingiz Shuhratning o'rtog'iman. Ukangiz Bekzod bor-ku, o'shani do'stimi? Tanimadingizmi? Ha, tanidim. Xo'sh. Menda nima ishingiz bor? Sizda ishim yo'q. Lekin ko'p gaplarim bor sizga. Xullas, siz bilan srochno gaplashib olishimiz kerak. Tushunmadim. Siz bilan nimani gaplashishim mumkin? Qaysi tochkaga zarba berishni yaxshi bilasiz-da, keyin ishga. Lekin har holda bilib qo'yishingiz kerak. Bekzod do'stim, agar menga biron nima bo'lsa, mana shuni tegishli joylarga berasan deb menga bir kontrakt qo'ygan. Nima borligini hammasini yaxshi bilasiz. Har holda shu konvertni ochsammikin, ochmasammikin deb o'ylanib turibman. Har holda mana shuning ichida nima bor ekan deb juda ham qiziqib ketyapman. Qanaqa konvert? Buni menga nima aloqasi bor? Menimcha siz adashib qo'ng'iroq qilyapsiz. Adashmadim, kenaya. O'zingiz yaxshi bilib turibsiz. Lekin yo'qmoqchisiz. Lekin bir o'ylab ko'ring. Tamam, kenaya. Boshimni qotirmang. Kenishga.
Kızım. Labbay oyi. Haligi eringni o'rtog'i bor edi. Ismi Dadaxonmidi? Ha, Dadaxon. Tinchlikmi oyi? Ha, o'sha o'rtog'ini uyi qaysi tarafda bilmaysam? Uni uyini nima qilasiz? Bittasidan anchagina qarzi bor ekan. Telefon qilsa ko'tarmasdan cho'rniga tiqib qo'yibdi. Shunga opa qayerda turishini bilib bering deb so'rayotuvdi. Aniq bilmayman-ku. Shu adashmasam, Chilonzor tomonlarda tursa kerak. Chilonzorda degin? Ha, mayli. Kerak bo'lsa o'zi topaladi, to'g'rimi? Shunchaki qiziqdim qo'ydim. O'zi qayergadir ketyapsizmi? Aytgancha, seni nomingga o'tkazilgan binoni sotuvga qo'ydim. Mabodo xaridorlar qo'ng'iroq qilib qolsa, javob berib qo'ygin, xo'pmi? Sotuvga? Nimaga oyi? Nega bo'lardi? Sotamiz. Yo'q, sotmaymiz. Axir u binoni hamma xonasini ijaraga berganmiz. Ijara to'lashadi axir. Ey, qo'ysang-chi. Ularni mayda-maydalab to'lagan pulini boshingga urasanmi? Ering landovor bo'lmasa, shunaqa hayhotday 4 qavatli binoni bor yo'g'i bir oyga 5000 dollarga ijaraga berarmidi? Yaxshisi, binoni sotamiz. Puliga yer sotib olamiz. Klinika quramiz. Keyin qarabsan-ki, pulni o'zi jaraq-jaraq-jaraq oqib keladi. Yo'q, oyi, shu tashvish kerakmi? Bosh og'riq kerakmi? Shu puli o'zi ham yetadi, oyi. Bas qil. Senga qolsa hech narsa qilmaysan. Yotib olib yeysan. Bo'ldi. Bu haqda boshqa gaplashmaymiz. Hozir ko'chaga chiqaman, kayfiyatim buzma. Bilganingizni qiling, oyi. Qilaman ham. Da. Yaxshi, xo'p, ko'rishamiz. Bo'pti, telefon qilaman. Yana nima gap, tinchlikmi? Mana shu ishlar oxirigacha tinchsin. Boshqa bezovta qilmayman. Juda sizni ko'raman deb ko'zim uchib turgani yo'q. Bu yerga kelganingizni hech kim ko'rmadimi? Yo'q, ko'rmadi. Nimani kutyapsiz? Bekzod hali tirik. Xushiga kelib hamma gapni aytib berishini kutyapsizmi? Xavotir olmang. Jim qarab turganim yo'q. Faqat mamlakat tipirchilab yurishingizni bas qiling. O'rgan odamlari sizni orqangizdan kuzatadi, aniq. Bitta mana shu gapni aytish uchun shu yerga keldingizmi? Yo'q. Yana bitta muammo paydo bo'ldi. Qanaqa muammo? Xullas, Bekzodni birga ishlaydigan Dadaxon degan o'rtog'i bor. Xo'p. Tunovkini telefon qilib, yo'q, beyo'q. Bekzod menga bir xat qoldirib ketgan. Agar ko'rishmasangiz, kerakli joyga topshiraman dedi. Qanaqa xat? O'sha Bekzod agar menga biror gap bo'lsa, shu xatni olib borib topshirasan deganimish. Men qarang. Yurak bormi o'zi? U sizni pushkaga olgan. Sizni qo'rqitib, gap bilib olmoqchi bo'lgan. Pushkaga? Shunga aqlingiz yetmadimi? Agar rost bo'lsa-chi? Keling, balki aldab biror xilvatroq joyga chaqirib, qistovga olib, ovozini o'chirsak-chi? Xo'p, chaqiring, qistovga oling, boring. Edik, axir sizni yordamingiz hech narsa qila olmayman. Mana. Ko'rdingizmi? Sizni qo'rqitib, kim orqali o'ldirganingizni bilib olmoqchi odamlarni. Menga qarang. Agar orqangizdan odam kelgan bo'lsa, o'ldiraman, tushundingizmi? Edik, men nima bitta o'zimni o'ylayapmanmi? Birga bo'ladigan bo'lsa, ikkalamiz ham ketamiz, ikkalamiz ham. Bo'pti. Manzil, telefon, mashinasining raqami. Xo'p. Aytaymi? Yoz bering. Mana
Fakat ihtiyot bo'ling. Aql o'rgatmay. Boring endi. Boring. Bo'pti. Fedya? Ha. Labbay aka. Tanisan? Ha. İşge kiriş, ihtiyat bu. Fakat çetrodi. Aha. Bo'pti. Oyi, uxlab qopman-u. Oy, ertaroq uyg'otmabsiz. Oyi. Uydamısınız? Uxlu uğradı mı ayı? Ayı, şu yerde misiniz? Meni qo'rqitmasangiz-chi. Ey xudo, tinchlik bo'lsin. Mumkinmi, Shuhrat Tolipovich? Keling, eshitaman. Bir kishi kelib kutib turibdi. Kirishga ruxsat so'rayapti. Xaridorman dedi. Yo'q. Bino sotilmaydi deb aytdingizmi? Ha, aytdim. Bir gaplashib qo'ymoqchiman deb qo'ymayapti. Yo'q. Gaplashadigan gapimiz yo'q. Men nomdan ayting. Bino sotilmaydi degan banner tayyorlab osib qo'yishsin. Xo'p bo'ladi. Alo. Biz bunaqa kelishmagandik-ku. Bu nima qilganing, Bonu? Nima qildim? Nimalar deyapsiz? Binoni sotuvga qo'yibsan. Shundoq ham oylik ijara pullarini o'zing olasan-ku. Uf. Shuhrat aka, hozirchi meni yuragimga bu gaplar sig'maydi. Oyim yo'qolib qolganlar. Telefonlari ham o'chgan. Tinchlikmi? Bilmayman, aytmasdan ketmasdi. Bunaqa odati yo'q edi. Mayli. Keyroq gaplashamiz. Lekin o'yinga aytib qo'y. Internetga qo'ygan e'lonlarni olib tashlasin. Xo'p, aytaman. Bo'ldimi? Bo'pti. Mumkinmi, Shuhrat Tolipovich? Keling. Sizga qandaydir chaqiruv qog'ozini tashab ketishdi. Sizga ruxsat. Xo'p bo'ladi. Men nega chaqirishdi ekan? Ovozingni chiqarma. Hozir hamma aytganlarimni qilasan. Sen kimsan? Menda nima ishing bor? Ovozingni chiqarma. Hayda. Tush. Jam, yur. Dadaxon deganlar sanmisan hali? Ha, dadaxonman.
Tinchlikmi? Eshitishim bo'yicha sanda bitta konvert bor ekan. To'g'risini aytsam, men shu konvertga qiziqamanda. O'sha konvertni ko'rmoqchiman. Qayerda u? Gap piyoda degan. Kene eshki yollabdi-da seni. Qanaqa kene eshki? Men kene eshkilar bilan ishlamayman. Erkak kishi bilan ishlayman. Tushundingmi? Savolim qaytaraymi? Hech qanaqa konvert menda yo'q, o'g'il bola gap. Shunchaki kene eshkidan pul undirmoqchi edim. Men qara. Men erta eshitadigan yoshdan o'tganman. Tushundingmi? Konvert yo'q. Bo'lmagan ham. Demak, Bekzodni sen o'ldirmoqchi bo'lgan ekansan-da. Shunaqami? Qanaqa Bekzod? Qanaqa kene eshka, nima deyapsan o'zingdan o'zing? Men bitta narsani bilaman. Men bilgan konvertsan-da, qayerda demasanga. Sanda ikkita variant bor. Birinchisi, konvertni menga berasan, ikkinchisi, mana shu yerdan tirik chiqmaysan, bildingmi? O'ylab ko'rish uchun 10 sekund vaqting bor, ketdi. Konvert yo'q, aka. Aytyapman-ku, qo'rqitib pul undirmoqchi edim deb. Fedya, sen ishonasan buni gaplarga? Yo'q, ishonmayman. Ko'rding, men ham ishonmayman. Yo, vaqting tugab qopti-yu. Konvert. Konvert yo'q narsa, aka. Fedya. Men shu yerda bo'laman, mashinada. Menda hech qanaqa konvert yo'q, men sizni hech qachon gullamayman. O'chir. Nima deyapsiz hozir? Nima gullamaysan? Men sizni yaxshi taniyman. Ana u ish bo'yicha. Ikkita ayol ish bo'yicha Bekzod bilan birga edim. Qo'yvor. Buyoqqa. Do'sting tirik qolganidan xabaring bor-a? Xabarim bor. Xo'p. Nima taklif qilishimni xohlayapsan hozir? Xohlasang, normal pul olasan. Yo'q. Qo'limdan kelmaydi aka. Lekin bir narsani va'da bera olaman. Xo'sh. Nima ekan? Bekzod nobodo tirik qolsa ham hech narsa demaydi. Gapimga javob beraman. Senga qanaqa ishonishim mumkin? Boshimni garovga qo'yaman. Men kafil bo'laman. Faqat kampir gullab qo'ymasa bo'ldi. Kampirdan xavotir olmang. U endi gullamaydi. Bo'ldi, gap yo'q. Bundan buyog'iga Bekzod bilan birga bo'laman. Hozir ishondim, lekin nimadir o'yin qilmoqchi bo'lsang, mendan yaxshilik kutma. Tushundingmi? Erkak gapim. Meni chaqirtiribsiz. Akbarov Shuhrat Tolipovichman. Ha, yaxshimisiz? Salomatligingiz yaxshimi? Yaxshi. Rahmat. Ko'p vaqtingizni olmoqchi emasman. Do'stingiz, ya'ni hamkasbingiz Bekzod Muxtorovga suiqasd uyushtirilganligidan xabaringiz bormi? Xabarim bor. Siz Bekzod Muxtorov bilan yaqin do'st bo'lgan ekansiz, to'g'rimi? Ha. Yaqin do'st edik. Birga o'qidik, birga ishladik. Nima deb o'ylaysiz? Unga nega suiqasd uyushtirilgan bo'lishi mumkin? Ochig'i, ishdan bo'shab ketganman. Oilam buzilib, shahardan butunlay ketdim. U bilan shu yil davomida ko'rishdingizmi?
Yok. Biz birbirimiz bilan xafalashib qolgandik. Aniqrog'i, men undan juda ham qattiq xafa bo'lgandim. Xafa bo'lishingizning sababi nima edi? Men ichki yo'q edim. Oilaviy kelishmovchilik sababli uydan chiqib ketib, ko'chada qoldim. Undan yaqin do'stim-ku deb yordam so'radim. Yordam bo'lmadi. Shundan keyin ketdim. Ha, demak, ko'nglingizda o'ch olish istagi bo'lganmi? Yo'q. Nima qilaman o'ch olib? Menga yordam berishga majbur emas-ku, to'g'rimi? Har kimni o'zini vijdoniga havola. Bundan oldin shaharga qachon kelgansiz oxirgi marta? Yo'q, bilmadim. Aniq esla olmayman. O'rtoq mayor. Eshitaman. Navbatchilikka shoshilinch xabar kelib tushdi. Soydan bir ayolning jasadi topilibdi. Xo'p, hozir chiqaman. Tushunarli. Buguncha yetarli. Yana kerak bo'lib qolsangiz, chaqirtiraman. Yaxshi. Xo'p. Qizim, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Tuzumsan? Uyda kim bor? Uyda oyim borlar. Yanachi? Boshqa hech kim yo'q. Oyim kelamiz xolos. Oying chaqir qizim. Hozir. Oyjon. Oyi, buningiz juda to'polonchi bo'pti-ku, a? Ha. O'g'lim. Madinaga green karta chiqqani rost ekan. Nima qilay? A? Mayli. Voy, mayli deysan, a? Qanday qilib ukaydan ayrilaman? Voy, ajralmaysiz-ku, oyi. Ajralaman deganingiz nimasi? Ey xudoyim. Alo, eshitaman. Shuhrat aka, oyim o'ldirib ketishibdi. Shuhrat aka qo'rqib ketyapti. Nima? Nimalar deyapsan o'zi? Bu nima deganing? Bilmadim. Yo'q, kim o'ldiradi? Bilmadim, men hozir militsiyadaman. Morgga ko'rsatishdi. Beshta joydan pichoqlab tashlab ketishibdi. Keling, Shuhrat aka, bir o'zim nima qilishni bilmayapman, qo'rqib ketyapman. Iltimos. Mayli endi. O'zingni qo'lga olgin. Kelasiz, Shuhrat aka. Meni kechiring, hammasi uchun meni kechiring. Xo'p, xo'p dedim-u. Hozir uyinga bor. Men ertaga yo'lga chiqaman. Faqat keling. Nima bo'ldi, o'g'lim? Tinchlikmi, a? Bonuni onasini o'ldirib ketishibdi, oyi. Voy, astag'firulloh. Nimaga? Bilmadim. Lekin u qilib yurgan ishlarni oxiri shunday tugashi aniq edi. Qancha-qancha odamlarni qaqshatgan. Voy. Nechta odamlarni uyini tortib olib, nechtasini qamatib yuborgan. Pulga, mol dunyoga juda o'ch edi. Axir nafsi boshiga yetgan ko'rinadi. Senga nega qo'ng'iroq qildi? Bilmadim. Nima qilishni bilmasdan shoshib qolgan bo'lsa kerak-da. Sudxo'rni do'sti, qarindoshi bo'lmas ekan-da, oyi. Menga keling, iltimos deb yotibdi, nima qilay? Mayli, bora qol. Birovni boshiga kulfat tushganda dushmaning bo'lsa ham yordamini ayama. Dushmaningga yaxshilik qilsang, bir odamga xudoni tanitgan bilan teng bo'lasan. Dilnozaxonga o'zim tushuntirib qo'yaman. Hozir shu endi miqoy qol.
bora qol. Xo'p bo'ladi oyi. Xo'p. Dilorom Fozilovani telefon raqamidagi suhbatlarni tekshirib chiqdim. U oxirgi marta gaplashgan raqamni egasini shaxsini aniqladik. Xo'sh. Toshbekov Dadaxon Kamolovich. Ha. Begzod Muxtorov va Dilorom Fozilovani o'rtasida qanaqadir kelishmovchilik bo'lganga o'xshaydi. Lekin uchinchi odam kim bo'lishi mumkin? Dadaxon yaqin kunlarda Begzod Muxtorov bilan ham, Dilorom Fozilova bilan ham telefonda bir necha marotaba gaplashishgan. Ayniqsa Dilorom Fozilova bilan o'limidan bir kun oldin telefonda 28 daqiqa gaplashishgan. Tushunarli. Toshbekov bilan gaplashdingizmi? Hozircha yo'q. Lekin u haqida surishtiruv ishlarini olib borib, u haqida barcha ma'lumotlarni yig'aman. Dadaxon Toshbekov ham Begzod Muxtorov bilan birga ishlagan. Lekin bir yil oldin ishdan bo'shab ketgan. Tushunarli. Toshbekovga chaqiruv qog'oz jo'nating. Xo'p. Uni o'zim so'roq qilaman. Hozircha Dilorom Fozilovaning qizi Bono Abdurahmonova birorta aniq ma'lumot bergani yo'q. Lekin Nukusdagi qotillik ham shu ish bilan bog'liq degan xulosaga keldim. Chunki Fozilovani bir necha kun avval Nukusda bo'lganini qizi tasdiqladi. Nukusda o'ldirilgan odam aynan Begzod Muxtorov, Dadaxon Toshbekovlar ishlagan bankdan kredit olgan. Lekin bankka bir so'm ham to'lamasdan qochib ketgan. Keyin esa Nukusdan jasadi topildi. Qiziq. Nukusdagi qotillik va Dilorom Fozilovani o'limida qandaydir sirli bog'liqlik bor. Dadaxon Toshbekovni zudlik bilan topib bo'limga olib keling. Xo'p bo'ladi. Ruxsat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Yaxshi. Tuzoqmisiz? Rahmat. Xafa bo'lmay o'tiribsizmi? Xudoga shukr. Siz bilan gaplashib olishim kerak. Qani kiring. Shu yerda gaplashuramiz. Yo'q, kiring. Xo'p. Bono ko'rgili ekan. Sabrli bo'l. Mayli. Ilojim qancha? Ochig'i men juda ham shoshib qoldim. Kim qilgan bo'lishi mumkin? Bilmadim. Oyim sirlarini bilmasdim. Meni ham tergovga chaqirishgandi. Tergovga borgan kunim onang ham. Ha. Meni ham chaqirishgandi. Meni bugun ham chaqirishgan. Shu bahona sendan bir xabar olay dedim. O'g'lingizdanchi? O'g'lingizdan xabar olmaysizmi? Yo'q. Bilmadim. Hech qachon mehr qo'ya olmasam kerak. Bunga o'zing sababchisan. Axir u sizni bolangiz. Buni o'zing ham bilmasding-ku, to'g'rimi? Og'ir kuningda yuzingga solmoqchi emasdim-u. Lekin baribir aytishim kerak bo'lgan gaplarim bor. Eshitaman. Gapiring. Sen ichida yashayotgan ertak tugadi endi. Faqat to'satdan biroz ertaroq tugadi. Agar hali ham davom etganda o'zgargan bo'larmi deng. Nima demoqchisiz? Endi o'tgan gaplarni yuzingga solmoqchi emasman. Lekin o'ylab ish qil. Endi turmushga chiq.
Tinchgina yasha. Meni tinch qo'y deb ochiqroq aytmaysizmi? Hali ham tinch qo'yaman. Haligi bino endi sotilmaydi. Xotirjam bo'ling. Nima bo'lganda ham o'zingni fikring bilan xulosa qil. Fikrimdan qaytmayman. Agar shu uchun kelgan bo'lsangiz, boring keting. Sobiq qaynanangizning o'limi ham, do'stingizga uyushtirilgan suiqasd ham bir kishiga borib taqaladi. Bu ikkalasini sizdan ko'ra yaqinroq taniydigan boshqa odam bo'lmasa kerak. Ha. Uchalasini ham men yaqindan bilardim. Begzod Muxtorov hamda Dadaxon Toshbekovlar bilan birga ishlagansiz. Lekin sobiq qaynanangizning bular bilan qanday aloqasi bo'lishi mumkin? Bank boshqarmasidagi bitta xodim bilan ular qalin edi. O'sha orqali kimlargadir kredit olishga yordam berardi. Ismi sharifini ayta olasizmi? Ha, aytaman. U odam bilan adovatim bor. Faqat shaxsiy adovati borligi uchun yolg'on guvohlik bergan deyishi mumkin. Bu yerda gap bir kishining o'limi haqida ketyapti. Shaxsiy adovatga o'rin yo'q deb o'ylayman. Xo'sh, kim u? Sinim. O'zingizdan qolar gap yo'q. To'g'ri, tushunaman. Jahl kelsa aql ketadi. Hali ham kechmas. Bir o'ylab ko'rsangiz. Qaynanangiz kechirimli ayol. Kesa ko'ksidan itararmadim dedilar. Eshigim ochiq kelaversin dedilar. Nima deysiz? Qizimni ularga xo'rlatib qo'ymayman. Bolasi hech kun bermadi. Uyini qaytib yelkam uchquri ko'rsin. Qaytib bormayman uyiga. Xafa bo'lmang-ku. Sinim, qarz ikki qo'ldan chiqadi. Abdan surishtirdim, so'radim. Qizingiz go'dakligiga borib, erkalik qipti biroz. Ko'rdim, hozir ancha katta qiz bo'lib qopti. Oldingizga olib, yaxshilab tarbiyalang qizingizni. Nima? Bu gapingiz bilan qizimni betarbiya demoqchimisiz? O'zini o'g'liga tarbiya bersin. O'g'li deming, o'g'lim deng. O'sha bolani siz o'g'lim desangiz, ikkalasini birday urishasiz. Urishgani ham ko'yningizga botmaydi. Men o'rtadagi xolis odamman. Nima bo'lsa ham yaxshilik bo'lsin deyman. Keyin ayol kishini erdan chiqib, erga tegishi yaxshi emas. Yana turmush qurmoqchi bo'lsangiz, oldingi turmushlaringiz yuzingizga tamg'a bo'ladi. Jon singlim, bir o'ylab ko'ring. Biror yosh ulug'roq qarindoshingiz bilan maslahatlashib ko'ring. Men yana kelaman. Umr savdosi. Bitta oilani ajratmang. Xo'p, mayli. Maslahat qilib ko'raman. Mayli, men bora qolay. Maslahatlashamiz. Qaynanangizga borib aytaman. Xo'p, deyishingiz bilan men o'zim yakshanba kuni katta mashina olib kelib, sizni olib ketaman. To'g'risini aytsam, men har doim shoshib yuraman-u, lekin agar ruxsat bersangiz, sizni hozir kuzatib qo'ysam. Menga nima bo'lganini bilasanmi? Ha, bilaman o'rta. Olla pashin, bitta maz odam mepla olmasin. Meni ishga olasizmi? Sizni sinov muddati bilan ishga qabul qilamiz. Ochig'i, sizday intelligentni rahbarni kotibasi bo'lib ishlash men uchun baxt. Keneyini o'limida, keyin senga uyushtirilgan suiqasdda ham mendan gumon qilishdi. To'g'risini aytsam, sen bilan shunchaki vaqt o'tkazish uchun uchrashib yurish niyatim yo'q.